Matmusi qo'y sotgani bozorga borib qoldi. Qaytishida bitta qo'yning puliga dutor oldi. Uyga kelib yo'lakka bog'ladi otini, zavqi sig'may yurakka chaqirdi u xotinni. Mana xotin, ko'rib qo'y. Mana buni otim dutor deydi, ha. Mana bu bog'ichim parda, mana bu ipni tor deydi xotin. Ha, bu quloq bo'ladi. Bu esa harrak, ya'ni eshak bo'ladi xotin, eshak. Shaharlik uni mana bunday qilib chaladi. Munojot deb otini Matmusa kuy chalibdi. Uni tinglab xotini rosa qoyil qolibdi, debdi. Rahmat, shaharlik yaxshi cholg'u beribdi. Faqat bir narsaga aqlim yetmay turibdi. Ilgari bobomda ham bo'lardi shunday cholg'u. Esimda, adashmasam, o'sha ham dutor edi. Faqat bobom chalmay turib qulog'ini burardi, barmog'i ham mana bu ip ustida yugurardi. Siz bo'lsa bitta joyini tutgancha qolaberdingiz. Bir xil ting'ir ting'irni qo'ymasdan chalaverdingiz. Jahli chiqib Matmusa xotinini so'kibdi. Ketgan qo'yi uchun ham alamini to'kibdi. Ey xotin, sen eringga nodon gapni gapirib qo'yding. Yo qarib, es hushingni yeb qo'yding. Bobong qo'li pardada yugursa yugurgandir. Sho'rlik kerak pardani topolmay qidirgandir. Endi men chalganimda og'zingni yum, jim debdi. Bobong uni qidirgan. Men uni topdim, debdi. Matmusa shunday qilib ko'kragini keribdi. Erini dono bilib, xotin ham tan beribdi. Alqissa, shu mashshoqlar qidirishni tashlasin, kerak pardani topgan Matmusalar yashasin.